Qadirdon xotiralarga qaytish boshqacha. Rostdan ham boshqacha. Sizga, bizga qadirdon barchamiz uchun sevimli xotiralar. Kumush Razoqova bilan birgalikda uyga qaytdik. Sen hech narsa qilmading talab. Mendo kelding qoshu ko'zimda. Sening qora sochlaring Shepa, biz bilishimizcha siz qorda qish faslida tug'ilgansiz. Lekin Kumush Razoqova deganda hammani ko'z oldiga baribir birinchi yomg'ir gavdalanadi. 31 dekabrda tug'ilganman. O'sha paytda endi qorda yangi yilga yarim soat qolganda tug'ilganman. Binolar hali ham o'sha. O'sha, bilasizmi, o'zgarmagan. Har doim mana shu joydan o'taman. Baribir yetadi-yu odamlar kindik qoni to'kilgan joy, baribir bu o'sha sani eng nima. O'shaning uchun men Toshkentdan hech qachon hech qayerga ketmaganman, ketmayman ham, ketish niyatim ham bo'lmagan. Bu yerda yana mani singlim ham tug'ilgan. Baribir o'sha yerga qaytaman deyman har doim. Tuman ichram erganda o'tar yillar, o'tar yillar. Dunyo bergan orzu armon. Zamonda baxtli yashasin. Doim mana shunaqa to'kin dasturxonda o'tirishi hammamizga nasib qilsin. Aytganingiz kelsin. Kumush opa, o'zbek yuragini, o'zbek urf-odatlarini yuragingizga singdirgan, hayotingizga singdirgan mana shu oila, mana shu hovli, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri, bu ammammi, maprat ammammi, mana shu mashhullari, mana shu kichkinagina xonalari. Mana shu xonada men kichkina yoshligimdan ular bilan betta dumalashib yurib, ular ko'rpalarni qavirdilar, to'p bilan tikardilar. Mana bu yerda hozir men tanishtiraman. Mana Muhabbat opamlar o'tiribdi, Muhayyo opamlar bordilar, bu qizlari, Maprat opamlarning qizlari. Jalol aka, Jalol aka o'g'illari, Vasiliy kena ham kelinlari. Qutb opa, mana Jalol akamlarni turmush o'rtoqlari, Lola opamlar, amakivachani qizlari. Bular mani hamma qarindoshlarim. Mana shu kichkina xonada men chevarchilik darslarini olganman. Faqatgina o'sha chevarchilik emas, men hayotga bo'lgan munosabatimni ham mana shu mapratamam menga o'rgatganlar. Sabrli bo'lishni, hamma narsani tegiga yetishni, agar ish qo'lingga olgan bo'lsang, oxirigacha olib borishing kerakligini, yaxshilab, yaxshi qilib, nima deydi, tegigacha olib borish uchun. Mana shu narsalarni o'rgatganlar. Hayot nima deydi, o'sha men kichkinagina qo'llarida bo'lganman. Endi o'sha murg'ay qalbimga o'sha hayotni saboqlarini, birinchi hayot saboqlarini ular o'rgatganlar. Chunki oyimlar ishga ketardilar ertalabdan, endi soat 9:00larda kelardilar. O'rgatganda bularni ham qo'zg'agan. Men ashula aytmasam raqqosa bo'lardim. Bulbullar tark etar bog'larni, xazonlarga ko'milar yo'llar, tunlar o'tar, kunduzlar o'tar, hamon kutar sabrli gullar. Keladi qilichin qayrab, vujudini qaqshatib dami,
ammo sovuq qahridan qattiq mezon gullarining alami. Kuz gullari o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Kuz gullari o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. O'zim ashu atirgullarni ko'rib esimga tushdi. Yoshlikda juda yaxshi ko'rdim. Yo'q, fojiyasi bo'lgan. Chunki yaxshi ko'rganman ularni. Ular ham bizni yaxshi ko'radi. Kuzgullari o'jar. Lekin kelin yomon. Unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Kuzgullari o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Bu tutlar, qarang, hali ham turibdi bu tutlar. Bu mani oyimlarni, buvimlarni, malika oyimlarni, mani onamni, odamni ko'rgan tutlar. Mana shu tutlar endi unaqangicha bahaybat emas edi o'sha paytlarda, yoshroq edi. Ustiga chiqib olardik biz mana shu tutlarni terardik. Tegimizda endi baland bo'lgani uchun endi o'zimiz kichkinamiz-ku, bizga baland bo'lib ko'rinardi. Tegimizda mana bitta sigirli uyodan bu yoqqa o'tardi. Mana shu tutlar yana bir narsani menga esimga tushirdiki, bu tutlar o'zi mahallamizda ko'pchilik qurt boqardi. Mana shu shoyin qiladigan qurtlar bor. O'sha mapramamla ham o'z hovlisida bitta kichkinagina xonada tokchalarni qilib, o'sha qurt boqardi. O'sha qurtlarni biz kichkinaligidan ko'rib, katta-katta mana oppo bo'ladi-yu, o'sha pilta nima ipayni o'rab, keyin o'sha ipaylarini olgan paytlarimiz, uni ham texnologiyasi hammasini bilamiz. Qurt boqqanlar, biz endi kichkina bo'lib, mana shu nima shoxlarini olib kelib berardik. Endi kattalar kesardi-yu, biz olib kelib boqardik o'shalarni. O'sha hidi hali ham nima esimda bor, o'sha hidi. Bilasizmi, boshqacha hid, o'sha qurt nimalarni yeganda o'zini bir nimasi bor. Aravat deymiz ham, qanaqangidir yoqimli hidi bor o'sha nima qurtlarni. Bilasizmi, bu ham bu esari qarang, hali ham turibdi. Tirijon. Qana tirijon. Sen bir daraxt, men bir daraxt, bir-biriga intizor. Sen bir daraxt, men bir daraxt, kuyib-kuyib o'tdik yor. Mani eslasa kerak bu ham. Rostana mani eslaydi bu. Qarang. Oyimlarni ko'rgan, buvimlarni ko'rgan bu. Yerga bog'lab qo'yilganman, ildizimga rostida. Kechalari shovullayman, qara bo'y bastinga. Mana hozir o'zimni tug'ilib o'sgan ko'chamda mana shu daraxtlarni ko'rib, mana shu o'riklarni ko'rib eslayapman. Mana hozir shu ko'chada biz kunimiz ham endi uydagi ishlar bilan ushlanib bitirib, Gulnora opa bilan burilib uyga kelayotgandik. Ibrohim ota qabristonida biz endi Chuqursoy qabristoni. Bu yerda juda ko'p qarindoshlarim, urug'larimiz mana shu odamni eslab, endi odamni bilmaganman chunki 9 oylik qolganman. Ana Gulnora opam bilan biz juda yosh qolganmiz. O'sha aytmoqchimanki, bizani oilamizda endi Shakespeare
qalamiga munosib bir fojialar ham ro'y bergan. Yoshligimizda adamiz juda yosh hayotdan ko'z yumdilar. Buni sababi ham juda fojiali bo'lgan. Yetim degan narsa bu otasiz o'sish bu juda ham o'zi og'ir. Qiyin. Endi hozir o'ylasak, onamizga ham qiyin bo'lgan 24 yoshlarida. 24 yashar, hozir qizlar o'zini anglab bo'lmaydi 24 yashab. Ikkita bolali bo'lib beva bo'lib qolganlar. Baxtlarini ko'ra olmaganlar. Adamlarni sevganmisiz, sevmaganmisiz deb so'rasam ham tushunmadim ham, sevdimmi, sevmadimmi. Hali nima deydi o'sha hayotda ulgurmaganlar tushunishi. Adamni sevganlarmi, sevmaganlarmi, yosh bo'lganlar juda ham. O'shaning uchun keyin 10 yil bizani o'zlari bitta o'zlari boqqanlar, ko'targanlar bizani. Keyin 10 yildan keyin turmushga chiqdilar, Armaniyaga turmushga chiqdilar. Kattaroq bo'lib qolganimizda, qabriston kelganimizda adamlarni qabrlari qani desak, rostini aytsa to'g'risini hech kim ko'rsata olmadi. Qanaqa ekan bu, shuncha qarindoshlarimiz bor, hech kim mana shu joyda qayerdadir ko'rsatishadi-yu, lekin aniq ko'rsatishmaydi. Rostini aytsa shunaqangi oldinlari mana shu bayramlarda do'stlarim, qarindoshlarim qabristonga borishadi, ota-onasini nimasiga qabrlarga boradi. Men do'stlarim bilan ularni qabristoniga boraman-u, har doim keyin ichimdan o'zim yeyman adamni qabri qatta deb. Shu narsa meni hech qachon ichimdan qo'ymasdi. O'zimni ichimdan yerdim. Keyinchalik katta-katta bo'lib endi san'atkor bo'ldim. Qanaqa boraman, qanaqa yuz bilan odamlarga qarayman. Mana Kumush Razoqova keldi, adasini qabri qattaligini bilmaydi. Shunaqangi uyan, yo'q bormayman, tortinaman deyman. Nima deb ismlari yo'qolmasin deb o'sha toshga ismlarini yozdik. Endi Xudoga shukr, mana shu ismlar hech qachon o'chmaydigan, mana shu xotirjam bo'lib o'zimga xotirjam bo'ldim. Ichimdan o'zim qanaqangidir taskin topdim. Chunki rostini aytsam, yomon kelishga qo'rqardim shu qabristonga. Yana bir narsani aytmoqchiman, dadash akam bilan mana Vasiliy kenayim bilan bittasi menga o'qrayib ham qaraganlar yo'q. Shuncha yildan beri kelmadinglar, qilmadinglar, qaramadinglar deb bitta so'z aytganlar yo'q. Mana aytaman-u, bizani o'zbek xalqimiz, mo'min xalq. Qachon bo'lmasa ham kech bo'lmaydi hech qachon, bilasizmi? Qachon bo'lmasa ham odam o'zi ichidan pishib, o'zi ichidan o'zini nimalari bilan bahslashib shu nima deydi ichidan bir hol topib o'zi kelishi kerak ekan. Mana men keldim, baribir qildim shuni. Qarindoshlarim bilan ham o'ksigan kunlarim ham bo'lgan. Nimaga shuncha akalarim, opalarim bor, nimaga ular yo'qotib qo'ydi deb. Ularga ham xunob bo'lib yurgan kunlarim ham bor edi shunaqa. Nimaga ular katta, biz kichkina edik-ku, men chaqaloq edim. Ulardan ham o'ksindim, nimaga o'ksinaman deyman. Baribir mani odam, bu mani, meni zimmamga tushgan ish ekan baribir. Vaqti kelib o'zim ichimdan yonimda turgan insonlar menga yordam berdi, quvvatlashdi. Bu o'zingga, bu ularga emas, ketganlarga emas. Ketganlar ketdi, ular ruhi shod bo'lsin. Bu biz uchun kerak bu, bilasizmi? Yashaydigan insonlar uchun kerak bu qabrlar, qabristonlar, mana shu toshlar. Ularga kerak emas. Bizani qalbimiz, bizani yuragimiz taskin topishi uchun bu narsalar kerak. Ana shu farzandingiz kelyapti deb aytganda ham armon qilmaydi, odamga armon bo'lmaydi. Shu onasini bir yoqadigan joyi, bir iltifoti, bir o'zini dunyo qarashi bordirki, onamni qaynonamni qo'ynilariga tushgan shu ayol. Meni onam boshqa qabristonda yotibdilar, Toshkentda. Buvimlar boshqa qabristonda yotibdilar, rus buvim. Lekin men bilmadim, men shu qabristonga keldim, bu yerda Marika buvimlar yotibdilar, Apramman bilan, Sobramman bilan, amakilarim, hamma qarindoshlarim shu yerda. Men shu yerdan chiqqanman. Shu yoqqa qaytgim kelyapti. Bilasizmi? Aytadi-yu, mana shu hayotni nimasini, davrasini oxirigacha olib borib, o'sha qayerdan chiqqan bo'lsang, o'sha yoqqa qaytgim keladi, bilmadim. Hayotimda men juda ko'p joylarni ko'rganman. Chet ellarda juda ko'p gastrollarda bo'lganmiz. Juda ko'p mamlakatlarni ko'rganmiz. Lekin baribir meni mana shu kichkina vatanim bu mana shu Chuqursoyim. Hali o'zgarmagan, mana shu o'zgarmaganligi ham yaxshi. Bu nima deydi? Bu bizani ildizlarimiz.
quyosh ham botar ota yotir mirsuvilla sen qaydasan qaydasan erkam sensiz qalbim qoldi oddiy ayolman, ochiqman juda ham. Agarda hozirda so'rasangiz, boshqa san'atkorlarga nisbatan bozorga o'zim boraman, xaridlarni o'zim qilaman. O'zim mani bitta nima prinsipim bor. Agar yangi narsa, yangi ijod qilmasang, sahnadan ketishing kerak deb bilaman. O'sha eski nima narsalarni eski nima etib-urib, faqat sahnada bo'lsam deb mana bunaqa narsalarni uncha yoqtirmayman. O'sha agar olib chiqadigan narsam bor bo'lsa, ijodim bor bo'lsa, qo'shiqmi, saundtrekmi, qaysidir nima bilmadim, chiqishmi, uchrashuvmi, unda boraman. O'zimni chetga olib turaman. Agar deb ko'rsatadigan narsam yo'q bo'lsa, ijodim to'xtab turgan paytda men o'zimni u yoqqa qurmayman. Hayotda o'zingiz ko'proq nimani sog'inasiz? Ko'p narsani sog'inaman. Hozir ham o'sha bir xil paytlar gastrollarni eslab Andijonlardan boshlab bilasizmi O'zbekistonda bormagan qishlog'im yo'q. Biz chunki 8 oylab gastrolda yurardik O'zbekiston bo'ylab. Keyin 2-3 oy chet elda yurardik, keyin repetitsiya qilardik, mana shunaqa juda ko'p yil mobaynida. Ularni sog'inaman albatta. Bir xil paytlar shunaqa sog'inib ketaman, Andijonga borgim keladi deyman, tomoshabinlar bilan shuncha ko'rishmaganman deyman. Ular ham meni sog'inishadi, bilaman. Lekin hozir agar menga aytishsa, yana borasizmi gastrollar bilan, nima borasizmi desa, yo'q deyman. Chunki baribir o'sha hislatlarni, o'sha nimalarni qaytarib bo'lmaydi, boshqacha bo'ladi baribir. Endi hozir uje sog'lig'im, yo'q, unaqangi. Yana bir bor aytaman, agarda olib boradigan narsam bor bo'lganda borar. Hozircha yo'q. Uncha pa sizga Baramek shunaqa sifat berganda, kumush timsolida sharq ayollarining sabr bardoshini ko'raman. Demak, hayotingizda juda ko'p narsalarga sabr qilgan shekilli. O'zi Vladimir Baramikov bu meni Sado ansambliga kelganimda meni ustozim bo'lganlar desam bo'ladi. Keyinchalik turmush o'rtog'im bo'lganlar. Biz 20 yil birga yashaganmiz. Keyin shunaqa bo'lib qolgan, ajrashganmiz. Ularni ustoz deb bilaman. Hamda hayot turmush o'rtog'im bo'lganlar uchun hayotda ham ustozim bo'lganlar. Chunki men ko'z ochib ko'rgan insonim mashhur edilar. Nima bo'lsa ham, ajrashgan bo'lsa ham, bar ular mavriga o'zimni rahmatlarimni aytaman, tashakkurlarimni aytaman, chunki sahnada meni qo'shiq did degan, o'sha musiqiy didga o'rgatgan inson o'sha bo'ladilar. Endi ular nima meni sabrli deb shunaqa deydilar, chunki o'zi ayollar bilan ishlash, biz Sado ansambli 3 ta qiz bo'lib kelganmiz. Har doim ularga boshqa rahbarlar aytardi, "Valoza, kak ti rabotish?" Mana shu 3 ta qiz bilan. Endi ansambl yigitlarning ansambli bilan ishlash yengilroq, lekin ayollar bilan ishlash juda ham og'ir. Unisi kasal bo'ladi, bunisi uyda injiq bo'ladi qiz bolalar. O'shaning uchun ularga har doim ham mana shunaqa derdi. Endi ansamblda men eng nima deydi? Menga ishonib, agarda hozir o'sha paytda Sado tarqalib ketganda, Aziza, Mila ketganda, meni yonimga yana ikkita qiz qo'shib qo'yib ansambl qilganda, hozir ham o'sha ansambl bo'lardi. Men o'zi konservativ inson bo'lganim uchunmi, bilmadim. Sabr toqatli bo'lganim uchun bilmadim. Men o'sha bir narsaga uringan bo'lsam, o'sha bir narsani oxirgacha olib boraman. O'shaning uchun menga ishonardilar. Ishongan insonlar bo'lganman sahnada, suyangan, ishongan musiqada, hayotda bo'lmaganda ham musiqada ishongan insonlar bo'lganman. Har doim qaysidir filmga yozish kerak bo'lsam yoki qo'shiq nima qilish kerakmi, men tayyor bo'lib turganman. O'shaning uchun balkim shunaqa sabr toqatli, shunaqa deb meni shunaqa deb ko'rardilar.
Balkim hayotda ham qanaqangidir narsalar bo'lgandir. Men bilmagan narsalar. O'shaning uchun bu sabr toqatli deganlar. Keyinchalik. Hayotingiz ham ijodingiz ham bog'langan. O'tgan 20 yilga chiqdingiz. Yo'q. Men o'zi achinmayman. Faqatgina achinamanki, o'sha turmush ko'rib yurgan vaqtlarimizda oilamiz to'g'risida, bolalarimiz to'g'risida kam o'ylaganmiz. Boshida kechroq, kechroq, mana hozir u yoqqa borib kelamiz, bu yoqqa chet elga borib kelamiz deb sururib, keyinchalik sog'lig'i bo'lmagandan keyin mana shunaqa. Endi ularda hozir bor, farzand ko'rganlar. Boshqa men xursandman juda ham. Hozir ularga ham sog'lik tilayman, chunki u hozir kasallan. Shapa bugun ancha yillar orqaga qaytdingiz-da, xotiralarga, uyga qaytdingiz umuman. Ko'nglingiz to'ldimi? Yengil bo'ldingizmi ruhan? Albatta, rostini aytsam, endi o'zim yoshligim to'g'risida gapiraman, u yo bu yo deb o'sha Chuqursoyimizni rasmga olganimiz, mana shu ko'rsatuvimizda Chuqursoy, mani ko'chalarim, mani yaqinlarim, mana shu qatnashgani, so'yinib qatnashgani, shunchalik tayyorgarlik ko'rishadi deb o'ylamagan edim ham. Albatta, men bugun ko'nglim to'ldi. Chunki qancha o'zingizni vataningiz to'g'risida gapirmasangiz, shuncha kam. Ayniqsa siz bolaligingiz bilan bog'liq bo'lgan joylar. Endi balkim odam yoshimi o'sgandan sentimentalni bo'lib qoladi deyshadi. Mana shu narsalar ko'proq endi qalbingizga yoqadigan payt bo'lsa kerak. Qo'shiqlarimni hayotimni kuylab o'tgandekman degansiz. Umuman mana shu hayotda va ijodda sizni ko'proq nima tarbiyaladi? Ulg'aytirdi. Rostini aytsam, oldinlari menga mana shu savol berishganda qo'shiqni o'zingizni hayotingizni ijro etganmisiz? Yo, men bu obraz derdim. Bu shoir to'qib chiqqan she'r, kompozitor yozgan qo'shiq. Men ijro etganman derdim. Keyinchalik vaqt o'tib, o'zim bunda orqaga qarab rostdan ham balkim bu hamma insonlarning hayotida bo'ladigan narsalarni kuylaganman. Endi hamma sevadi, hammani hijron bo'ladi, sog'inch, urush yarash bo'ladi, nima deydi, fojialar bo'ladi. Albatta, lekin yana bir narsani bilamanki, men bu narsalarni ijro etdim. Balkim o'zim hayotimga bu narsalarni tortib olgandirman. Etishadi-yu, nimani xohlasang, shuni hayotingda paydo bo'ladi. Bu narsalarni etib-etib o'zimni hayotimda ham xiyonatlar ham bo'ldi, kundoshliklar ham bo'ldi, hamma narsalar bo'ldi. Lekin ijro etayotganimda hech qachon o'ylamagandim, mening hayotimni aytaman. Keyinchalikda orqaga qarasam, rostdan ham o'zim hayotimni kuylagan ekanman. Bilmadim. Mana shu qo'shiqlaringiz o'zi sizni ulg'aytirgan. Ulg'aytirgan albatta. Qo'shiqlar ham ulg'aytirgan, hamda hayot ham ulg'aytirgan. O'shaning uchun qo'shiqlarim shunaqa bo'lib chiqqan, chunki hayotda o'zingiz boy aytganingizdek qiyinchiliklarni ko'rganman yoshligimda. Lekin yana bir bor aytaman, mana shu Chuqursoyda yashab, mana shu amallarimni qo'llarida o'sha hayotni qiyinchiliklardan yengib chiqishni o'rgatishgan. Hamma narsa o'zingni bo'yningda, o'zingni nimangda, zimmangda ekanligini o'rgatishgan. Agar o'zing hayotda harakat qilmasang, hech narsa bo'lmaydi. O'zingni hayotingni o'zing nima deydi, barbo etasanmi, nima qilasanmi? Bundan keyingi hayotingizni qanday ko'rasiz? O'sha bilmadim, yashayapman deyman. Sahnadan boshqa ham hayot bor ekan. Mehrli dillardan daryo topilar, har kimga bir joni fido topilar. Odam topilmaydi bildirmay o'tar odamlar, suvga ketgan kabi ketar odamlar, dunyo barchamizga yetar odamlar, turnalar qaytguncha omon bo'laylik, turnalar qaytguncha omon bo'laylik, turnalar qaytguncha omon bo'laylik, turnalar qaytguncha
omon bo'laylik.